butun dunyo ko'ryapti hozir internetda bizni dushmanlarimizga tayyor mana deydi palon bo'ldi bukun bo'ldi yaxshiliklarni kim ko'rsatadi jicha asfalt bo'lmagan joyni ololib video qilib ko'rsatadi aslo bo'lgan u joylarni kim ko'rsatadi katta xonang ko'rsatadimi sani kim ko'rsatadi uni nima yutuqlarga erishmayapmizmi yaxshiliklar yo'qmi bizda darrov ozodlikka jo'natadi palonedi bukunidi sanga do'stmidi u наbarot bizni minusimizni kutib yotadi ya mana shu gapimizni o'sha joyini qirqib oladi ol Oğal, o'shani qo'y o'sha kanalingga shu gaplarimni tayyor o'zimizni o'zimiz sharmanda qilamiz yutuqlarni qo'yaylik kuyib o'lsin deydiyu ko'rsin biz yutuqlarni ha bizni yutqizishimizdan ko'ra yutuqimiz ko'pmi ko'p to'la yotibdi faqat inson dunyoga qarashiga qarab dunyo unga ko'rinadi ichi yiring ichi axlat odamga dunyo yiring va axlat bo'lib ko'rinadi ichi gulzor bo'lsin nazari yaxshi bo'lsin qalbi toza bo'lsin